Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz transport vositalarining manevrlarini ekspertlik tekshiruvi deb nomlanadi. Demak, mavzuni quyidagi reja asosida yoritamiz. Birinchisi, avtomobil manevri turlari, ikkinchisi, transport vositalarining manevrlarini ekspertlik tekshiruvi. Mavzu bo'yicha tavsiya qilinayotgan adabiyotlar quyidagilardan iborat. Азимша Старовайтов. Применение научных методов повышения безопасности дорожного движения. И кинчисы Скирковский, Капский, Самат, Усмановля. Йол транспорт ходисалары, экспертизасы, укук колламасы. Транспорт воссталарының маневрларыны экспертлик текшеруыны отказыштан олдын. Біз транспорт воситалары, маневрлары нема екендегіні біліп олышымыз керек болады. Демак, йол харакаты койдаларының 11-1 пунктеді хайдаучы көрі оладыған тусык, яки хаф вуджетке келгенде, хатты транспорт воситасын тоқтатыш кече болген тезлікті пасайтырыш, яки тусыкны харакат Ning boshqa qatnashchilari uchun xavfsiz bo'lgan aylanib o'tish yo'llarini ko'rish lozim deb ko'rsatilgan. Biroq yo'l vaziyatlari tez rivojlanadigan holatlarda to'siqni xavfsiz aylanib o'tishning iloji juda qiyin kechadi. Demak, yo'l harakati to'g'risidagi konvensiyaning 14-moddasida har qanday manevrning boshlanishi haydovchi albatta U buni undan oldinda yoki orqada ketayotgan yoki unga qarama-qarshi kelayotgan boshqa haydovchilarga ularning holati, yo'nalishi va tezligini hisobga olish bilan xavf tug'dirmasdan qila olishiga ishonch hosil qilishi shartligi belgilab qo'yilgan. Endi xo'sh, manevrlarga nimalar kiradi? Transport Vositasini harakatini boshlash o'ngga yoki chapga burilish yoki qaytib olish, ya'ni razvorot harakatlanayotgan transportni quvib o'tish yoki bo'lmasa transport vositasini To'xtatish kabi manevrlar bu transport vositalarining manevr turlari hisoblanar ekan. Endi bularning barchasi ziddiyat va yo'l transport hodisasi holatida u xavfsizlikni ta'minlamaganligi va harakat uchun to'sqinlikni yaratganligi bois albatta haydovchini ayblash uchun asoslarni yaratadi. Biroq, yo'l harakatining boshqa qatnashchilari tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilganda, jumladan ular tomonidan taqiqlangan quvib o'tish, tezlikni yaqqol oshirish, amalga oshirilganda har qanday manevrda xavfsizlik shartlariga rioya qilish iloji yo'q narsaga aylanib qolar ekan. Endi real harakatlanish holatlarida esa Haydovchilar turli manevrlarni bajarishga. Burilishlar, qayrilib olishlar, qo'shni qatorga o'tishlar, o'zgaruvchan egrilikka ega bo'lgan yo'lda egri chiziqli trayektoriya bo'yicha harakatlanishiga to'g'ri kelar ekan. Bunda, ayniqsa avtopoyezdlarda harakat polosasining kengligi yaqqol ortadi. Markazdan qochmagan kuchlar vujudga keladi va transport vositasining barqarorligi va boshqaruvchanligining buzilishi uchun shart-sharoitlar yaratib qo'yiladi. Haydovchilar shuningdek to'satdan vujudga kelgan to'siqlarni aylanib o'tishi yoki qarama-qarshi to'qnashishdan qochish manevrini yetarlicha ko'p amalga oshiradi. Demak, transport vositasining burilishdagi harakati. Burilishda boshqariladigan g'ildiraklarning, ya'ni vedushi yetaklovchi o'q g'ildiraklarining burilish burchagi doimiy bo'lganda old va orqa
o'qlarning shinalarning tortib ketish burchaklaridagi farq kichik bo'lganda ikki o'qli avtomobilning burilish radiusini quyidagi ifodadan aniqlashimiz mumkin. Demak, burilish radiusi R barobar L avtomobil bazasi bo'lingan tangens alfa. Demak, boshqariladigan g'ildirakning o'rtacha burilish burchagi. Endi harakat tezligi kichik bo'lganda markazdan qochma kuchlar kichik bo'ladi. Old va orqa g'ildiraklarining shinalarining yon tomonga tortib ketishi burchaklarning kattaligi va farqini ular kichik bo'lishi tufayli hisobga olmaslik mumkin bo'lganda bu radius orqa o'qning markazining trayektoriyasi radiusiga mos keladi. Bu markazning koordinatlari R va gamma bo'ylama o'qning burilish burchagi ko'paytmasiga mos kelar ekan. Y koordinata esa yo'lning yurish qismiga quyidagicha ifoda asosida aniqlanar ekan. Demak, transport vositasining burilish sxemasi. Mana bu trayektoriya, bu oldingi o'q, orqa o'q va oldingi g'ildiraklar. Demak, transport vositasining tor joydan o'tish yoki burilishda qarama-qarshi harakat yo'nalishi tomonga chiqmasdan o'tish imkoniyatini yo'l transport harakatining masshtabli sxemasida grafik yo'l bilan aniqlash mumkin bo'lar ekan. Polosaning ichki radiusi kichik radiusdan R dan avtomobilning B kengligining yarmiga kichik bo'ladi. Bu, demak, minimal radius radiusdan ichki radius avtomobilning kengligi B yarmigini ayirganiga teng ekan. Maksimal radius esa quyidagicha aniqlanadi. Bu yerda L uzr. L transportning bazaviy uzunligi, LP transport vositasining old tomonga chiqib turish uzunligi. Demak, old o'qdan old bampergacha ekan. Maksimum radiusdan minimum radiusni farqi burilish polosasining kengligi boshqariladigan g'ildiraklarning burilish burchagi va transport vositasining bazasi ortishi bilan ortib borar ekan. Endi avtopoyezdlar uchun burilish polosasining kengligi bittalik avtomobilga qaraganda katta bo'ladi. Demak, avtomobilning bu yerda endi albatta tushunarli, bu transport vositasining uzunligi, bazaviy uzunligi bilan xarakterlanadi. Endi ziddiyatlar ko'pincha avtopoyezd o'ngga burilayotganda vujudga keladi. Bunda uning o'ng tomonida tirkamaning orqa g'ildiragi bordyuriga urilmasligi uchun yo'lning yurish qismini ma'lum bir kenglik qoldiriladi. Yengil avtomobillarning shoshilayotgan haydovchilari esa ana shu oraliqdan o'tib ketishga harakat qiladi va ular kor zonaga tushib qoladi va o'sha kor zonada haydovchiga ko'rish imkoni bo'lmaydi va bu joyda transport vositalarining to'qnashuvi sodir etilishi mumkin bo'ladi. Endi chapga yurish qismining kengligi kichik bo'lgan yo'lga va chap tomondan 90 gradusdan kichik bo'lgan burchak ostida kelib tutashadigan yo'lga burilishda yirik gabaritli transport vositasi, ayniqsa avtopoyezdlar yo'l harakati qoidalarining 65-punkti talabi bo'yicha qarama-qarshi harakat tomonga chiqmasdan burilishni bajara olmaydi. Chap tomondan kelayotgan transport vositalari esa ko'pincha bevosita yurish qismlarining kesish chizig'ining yonida to'xtaydi yoki turgan transport vositasi bilan
yoki u chiziqqa yaqinlashayotgan transport vositasi bilan to'qnashuv sodir qiladi. Keyingi holatda ziddiyat vujudga keladi. Burilayotgan transport vositasining haydovchisi yo'l harakati qoidalarining 65-punktining talablarini bajarmaganlikda ayblanadi. Chapdan yaqinlashayotgan transport vositasining haydovchisi esa yo'l harakati qoidalarining 107-109-punktlarining talablarini bajarmaganlikda, ya'ni o'z vaqtida tormoz berish bilan burilayotgan transport vositasiga yo'l bermaganlikda ayblanadi. Endi transport vositasining burilishga kirishdagi harakati. Demak, yo'l transport hodisasi joyidan yo'lning egriligi to'g'risidagi ma'lumotlarni olish zarur bo'ladi. Yo'lning minimal dumaloqlik radiusini yo'l transport hodisasi joyidan L urinma chiziqning uzunligi va H segmentning balandligi bilan o'lchanadi. Mana siz bu formulani ko'rib turibsiz. Transport vositasining to'g'ri chiziqli harakatidan burilishga o'tishi trayektoriyaning egriligining ortishi va boshqariladigan g'ildiraklarning burilishiga qarab radiusning kamayishi bilan sodir bo'ladi. Boshqariladigan g'ildiraklarning haydovchi tomonidan nyu doimiy burchak tezligi bilan burilishi va transport vositasining V doimiy tezlik bilan harakatlanishi sharoitlarida gamma kurs burchagining ortishi va S yoy bo'ylab yo'lning ortishiga proporsional bo'ladi. Bu ifoda mana quyidagicha keltirilgan. Gammani kichik burchaklarda qabul qilish bilan, ya'ni 15 gradus burchaklar 15 gradusgacha burchaklarda qabul qilish bilan mana bu quyidagi ifodani ifodadan foydalanamiz. Va alfa barobar nu t ekanligini hisobga olish bilan transport vositasining kurs burchagi va uning orqa o'qining markazining yo'llanma siljishi uchun ifodani olar ekanmiz. Demak, x taqsim V ga almashtirish bilan T vaqtini chiqarib tashlasak, shuni ko'rsatadiki, bir tekis harakatda va boshqariladigan g'ildiraklarning burilish tezligi doimiy bo'lganda, transport vositasining orqa o'qining markazi kublik parabola bo'yicha harakatlanar ekan. U bo'yicha odatda yo'llarda o'tish egri chiziqlari bajariladi. T teng T1 vaqtning oxirida burilish radiusi minimal qiymatga erishadi. Bu qiymat esa markazdan qochmak kuch ta'siri ostida shinalarning yonlama sirg'alishsiz egri chiziqli harakatini saqlash sharti bilan chegaralanar ekan. Boshqariladigan g'ildiraklarning maksimal burilish tezliklari radius taqsim soat tadqiqotlarning natijalari bo'yicha tishlanish darajasi va harakat tezligiga bog'liq ravishda qabul qilish tavsiya qilinadi. Quruq holatlarda asfaltda beton mana bu ko'rsatkichlar orasida xol holatda asfaltda beton va muzlagan holatda asfaltda betonda quyidagicha belgilanadi. Endi manevr transport vositasi manevr qilish manevr bajarayotgan paytda yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan holatlarini biz sizlar bilan ko'rib chiqdik. Shu bilan ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.